Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi e'tiboringizga Buxoro shishi intellekt kafedrasi katta o'qituvchisi Fosima Zayora Karimjon qizi tomonidan Buxoro shishi fanining birinchi moduli mulk qiymat va narxning nazariy asoslari bo'yicha 6-chi mavzu, ya'ni mulk bilan bog'liq bozorlarni tizimli tahlil qilish asoslariga bag'ishlangan video ma'ruza havola etiladi. 6-chi mavzuimiz o'z ichiga 5ta savolni qamrab oladi. 1-savolimiz: mulk bozorida narxlar o'zgarishi tendensiyalarini tahlil qilish va prognozlashtirishning zarurati, indikatorlari va masalalari. 2-savolimiz: tahlil qilishda qo'llaniladigan yondashuv va usullar tizimi. 3-savolimiz: fundamental va texnik tahlilning qisqacha mazmuni. 4-savolimiz: marketing tahlilining qisqacha mazmuni va 5-savolimiz: tizimli metrik tahlil usullarini qo'llanish prinsiplari. Biz 1-rejamiz bo'yicha gaplashishdan avval biz prognoz tushunchasiga to'xtalib o'tishimiz lozim. Prognoz deganda bozor holatini, tendensiyalari, jarayon va qonuniyatlarini omillar ta'sirida uning indikatorlari yordamida ma'lum bir muddatga bashorat qilish tushuniladi. Prognozlash qisqa, o'rta va uzoq muddatlarga qilinishi mumkin. Bunda asosan bir yoki bir necha omillar ta'sirida voqelikning o'zgarishi matematik modellar shaklidagi ssenariylar ko'riladi. Omillarning ta'siri indikatorlar yordamida baholanadi. Bozorda prognoz qilishda mavjud matematik apparatga asoslangan holda ko'proq marketing, fundamental, texnik usullar qo'llaniladi. Bunda biz ko'proq quyidagi masalalarga to'xtalib o'tishimiz lozim hisoblanadi. 1-savolimiz, ya'ni bozordagi narxlar, kurslar, indekslar daromadlilikning oldindan qiziqtirgan muddatlardagi tendensiyalarini o'zgarish masalasi. 2-masalamiz, turli meto, mezo, makro, mikro, nano darajalarda iqtisodiy va moliyaviy indikatorlarning oldindan qiziqtirgan muddatlardagi qiymatlarini o'zgarish masalasi. 3-masalamiz, bozor konjunkturasini, ya'ni talab va taklifni va indikatorlarni prognoz qilish masalasi. 4-masalamiz, bozor tovari sifatining o'zgarishini prognozlash masalasi va 5-masalamiz, bozor qatnashchisining iqtisodiy holatini prognozlash. Bunda matematik va imitatsion modellar qo'llaniladi. Ushbu masalalarda qo'llaniladigan yondashuv, usul va modellar bozor tovari, bozor va undagi qatnashchilar turi hamda indikatorlarning turiga, ularning maqsad va vazifalari, funksiyalariga bog'liq hisoblanadi. Umuman olganda, mulk bozori tartibga solinuvchi murakkab tizim sifatida ijtimoiy va iqtisodiy jarayonlarning obyektiv ko'zgusi, ya'ni barometri bo'lganligi sababli iqtisodiyot indikatorlari tasnifi va ulardan tizimli yondashuvga asoslangan tizimli tahlilda foydalanish muhim ahamiyatga egadir. Tizimli yondashuv bu ilmiy bilim olish va amaliy faoliyat metodologiyasining shunday yo'nalishiki, uning asosida har qanday obyektni murakkab to'laqonli, masalan, texnik, biologik, ekologik, ijtimoiy, iqtisodiy, siyosiy va boshqa tizim sifatida tadqiq etish yotadi. Bunda albatta tizimli tahlil va kompleks tahlil mazmunan antipodlar emas, ular o'zaro uzviy bog'liq va bir-birisiz amalga oshirilmaydi. Chunki aniq bir masala doirasida obyektni yaxlit murakkab tizim sifatida barcha unsurlari orasidagi barcha ichki va tashqi bog'liqliklarni tadqiq etish zarur. Ikkinchidan, uni namoyon bo'lishining barcha taraf va jihatlarini kompleks tadqiq etish lozim. Tizimli tadqiqot tadqiq qilinayotgan obyektni o'rganish, uni sifatli va miqdoriy baholash asosida kompleks ravishda keng va chuqur tushunish, undagi xossa va qonuniyatlar, munosabatlar, omillarning o'zaro bog'liqlikdagi ta'sirini aniqlash imkonini beradi.
Tizimli tadqiqot tushunchasi, ya'ni o'z ichiga tahlil, modellashtirish, optimallashtirish, prognozlashtirish, o'lchash, solishtirish, tanlab olish, baholash, identifikatsiya qilish, sintez, tahlil sintez tandemi kabi tushunchalarni o'z ichiga qamrab oladi. O'lchash belgilariga qo'yib bundan mulk bozorini tizimli tahlili va prognozlashtirishning tizimli masalalari qo'yilishi va yechimi tushunchasi bilan uning mazmuni, mavjudligi va metodologiyasi to'g'risidagi 3 savol bog'liq. Birinchi savolimiz: mulk bozorini tizimli tadqiq etish va prognozlashtirish bilan bog'liq tizimli masalalarni alohida va aniq ifodalangan masalalar sinfiga ajratish mumkinmi? İkinci savolimiz: mulk bozorini tizimli masalalari sinfi ularni yechish uchun metodologiya yaratilishi nuqtai nazardan operatsion ravishda aniq ifodalanishi mumkinmi? Uchinchi savolimiz: mulk bozorining tizimli masalalari sinfi ularni yechish metodologiyasini rivojlantirish bo'yicha ishlarni oqlanishi nuqtai nazardan yetarlicha amaliy ahamiyatga egami? Ushbu savollarning barchasiga ijobiy javob bersa bo'ladi degan fikr o'rinli. Ma'lum turdagi masala konkret hisoblanadi. Qachonki uning barcha turlari uchun konkret talablar va talablar turlariga bog'liq holda ma'lum turdagi konkret boshlang'ich tizim yoki tizimning ikki boshlang'ich va natijaviy turi oldindan berilgan bo'lsa. Birinchi holda boshlang'ich tizim masalasining boshlang'ich holatini bildiradi. Bunda masalaning yechimi bir yoki bir nechta konkret natijaviy tizimning talab qilinayotgan turi hisoblanadi. Ikkinchi holda masalaning boshlang'ich holati ikki konkret tizim va ular orasidagi aloqalar va munosabatlar bilan beriladi. Uning yechimi esa ushbu ikki tizim orasidagi ma'lum aloqaviy munosabatlar bo'ladi. Tizimli masalalarning bunday tafsiridan mos ravishda quyidagi fikr kelib chiqadi. Tizimli masalalar haqiqatan ham umumiy masalalarning mulk bozoriga nisbatan alohida va yaxshi aniqlangan sinfini tashkil etadi. Ushbu masalalarning cheksiz xilma-xilligiga qaramasdan, ularni yaxshi ifodalangan masalalar turining aniq cheklangan soniga olib kelinishi mumkinligi mazkur masalalar sinfining yechish metodologiyasini ishlab chiqish imkonini beradi. Shunday qilib, yuqorida keltirilgan birinchi ikkita savolga javob ijobiy desak bo'ladi. Uchinchi savolga javob berish uchun esa quyidagi berilgan qo'shimcha fikrlar talab qilinadi. Ya'ni tizimli masalalar bu masalalarning shunday sinfiki, ularning yechimi tadqiqot obyekti bo'lmish mulk bozorining tizimli tahlili, prognozi va sintezi asosida mazkur obyektning barqarorligi, raqobatbardoshligi va iqtisodiy xavfsizligi nuqtai nazaridan tendensiyalari tahlili holatiga baho berish, undagi jarayon va munosabatlarni modellashtirish, optimallashtirish va prognozlashtirish, optimal regulativ va rivojlantirish strategiyalari hamda institutsional, funksional va instrumental tuzilmalari faoliyati va shu kabi boshqalar bilan bog'liq savollarga javob topishdan iboratdir. Bunda ijtimoiy-iqtisodiy sistemologiya nuqtai nazaridan mulk bozorini murakkab tartiblashtiruvchi tizim sifatida tizimli tadqiq qilish bilan bog'liq barcha masalalarni keng ma'noda ikki yirik masalalar sinfiga ajratish mumkin. Birinchi masalalar guruhi bu mulk bozorining mavjud tuzilmasi, modeli, sifat va miqdoriy ko'rsatkichlari, mazmun mohiyati va tovarlari doirasida omillar ta'sirida bo'luvchi xossa va rivojlanish qonuniyatlarini matematik hisoblashlar va modellashtirish apparati yordamida tizimli tahlil qilish masalasidir. Ikkinchi masalamiz: mulk bozorini talab qilinadigan ko'rsatkich, xossa va rivojlanish qonuniyatlarining zaruriy sifat va miqdorlariga omillar ta'sirini hisobga olgan holda matematik apparat yordamida erishish bilan bog'liq tizimli prognozlashtirish va sintez masalasidir. Ijtimoiy-iqtisodiy sistemologiya nuqtai nazaridan tizimli masalalarni biz turli pog'onalarda ifodalash va ular bo'yicha qo'yilgan maqsadlarga erishish tuzilmasini ular yechimining arxitekturasi deb atashimiz mumkin.
Biz bunda quyidagi tamoyillarga amal qilishimiz lozim. Ya'ni kelishilganlik, ortogonallik, moslilik, tejamlilik, shaffoflik, umumiylik, ochiqlik va to'liqlik tamoyillarga amal qilishimiz lozim hisoblanadi. Mulk bozorini tizimli masalalarni biz ikki yirik sinfga ajratishimiz mumkin. Ya'ni birinchi sinf mulk bozorining tizimli masalalarini ikki yirik sinfga ajratish mumkin. Ya'ni tizimli tahlil hamda tizimli sintez. Tizimli masalalarning har bir sinfi o'z navbatida mulk bozorining muayyan davridagi va pog'onadagi, ya'ni meta, makro, mezo, mikro va nano darajada talablari va sharoitlari doirasida konkret qo'yilgan maqsadlari va belgilangan vazifalari asosida ularga mos ravishda turli xil xususiy ko'rinish, shakl, hajm, murakkablik va mazmunda hamda ketma-ketlikda qo'yilishi va yechilishi mumkin. Shu bilan birga mazkur sinflar bir-biri bilan uzviy bog'liqlikda bo'lgan bir butun alohida, ammo ancha murakkab bo'lgan tizimli tahlil yoki tahlil sintez masalasi sifatida va uning xususiy hollari murakkablik va mazmunda hamda ketma-ketlikda ham qo'yilishi va yechilishi mumkin. Bunda tizimli tahlilda tuzilmaviy, funksional, parametrik tahlil uslublari qo'llaniladi. Tuzilmaviy tahlil uslubi mulk bozori tuzilmasi va uning tarkibiy qismlari, ya'ni tizim, quyi tizim, unsurlar tuzilmasini tizimli tahlil qilish tamoyil va usullari yig'indisi hisoblanadi. Funksional tahlil uslubi mulk bozorini va uning tarkibiy qismlari funksiyalarini tizimli tahlil qilish tamoyil va usullar yig'indisini o'z ichiga qamrab oladi. Parametrik tahlil uslubi mulk bozori tuzilmasi va funksiyalari parametr ko'rsatkichlarini bir-biri bilan bog'liqlikda tizimli tahlil qilish tamoyil va usullari yig'indisini o'z ichiga qamrab oladi. Tizimli tahlil va prognozlashtirishda qo'llaniladigan matematik apparat turli murakkab tadqiqot usullari va ularda qo'llaniladigan ko'rsatkichlar tizimini o'z ichiga oladi. Bunda tadqiqot usullari va ko'rsatkichlarini tanlash va kombinatsiyalash tadqiqotchining bilimi va amaliy tajribasi bilan belgilanadi. Hozirda qo'llaniladigan barcha tadqiqot usullarini biz shartli ravishda 3 yirik guruhga ajratishimiz mumkin. Tadqiqotchining bilim va intuitsiyasiga asoslangan usullar, tadqiqot obyektini formallashtirish shaklida ifodalashga asoslangan usullar, kombinatsiyalashtirilgan usullar, ixtisoslashtirilgan usullar. Bu usullarning barchasi hozirda mavjud bo'lgan tegishli adabiyotlarda keng va yetarlicha yoritib berilgan. Tizimli masalalarni yechishda matematik modellar va usullarni qo'llash muhim ahamiyatga ega. Chunki ular tizimli tahlil va sintez masalalari doirasida omillar va voqeliklarni tizimli masalalarda tizimli tadqiqot iyerarxiyasining har bir meta, makro, mezo, mikro va nano darajalarda matematik modellashtirish va prognozlashtirishning asosiy qoidalari shakllantirilib, zaruriy matematik apparat tanlanadi va u rivojlantiriladi. Namunaviy matematik modellar tuziladi. Ularni tuzish va formallashgan holda tahlil qilish usullari beriladi. Tadqiqot usullarini biz quyidagi, ya'ni jadval orqali ko'rishimiz mumkin. Ya'ni bunda aqliy hujum, ssenariylar, ekspert baholash, Delphi, morfologik yondashuv, ish o'yinlari, analitik, statistik, kombinatorika, topologiya kabi biz usullarni biz quyidagi jadval orqali ko'rishimiz mumkin. Mulk bozori tahlil qilishda biz 3 yirik yondashuvdan foydalanamiz. Birinchisi bu ixtisoslashgan yondashuv. Biz uni 2-4 ma'ruzada keltirilgan omillar ta'sirini namoyon qiluvchi tahlilning turli darajalarida qo'llaniluvchi indikatorlar dinamikasi bo'yicha baholashni nazarda tutadi. Mazkur yondashuv tahlil va hisob-kitoblarning nisbatan oddiyligi bilan ajralib turadi. Bu yondashuv universal sanalib, unda
turli pog'onadagi xo'jalik tizimlari innovatsion muhitini tatbiq etishda foydalanish mumkin. Ikkinchi yondashuvimiz bu omillar yondashuvi bo'lib, ushbu yondashuv mazmunan bir-biriga yaqin bo'lgan va omillar deb ataladigan ko'rsatkichlar yig'indisidan tarkib topadigan iriklashtirilgan guruhlar tuzishdan iboratdir. Bundagi tahlil ishlari har bir alohida ko'rsatkich bilan emas, balki obyektga ta'sir ko'rsatuvchi omillar. İkinci yondashuvimiz bu omillar yondashuvi bo'lib, ushbu yondashuv mazmunan bir-biriga yaqin bo'lgan va omillar deb ataladigan ko'rsatkichlar yig'indisidan tarkib topadigan iriklashtirilgan guruhlar tuzishdan iboratdir. Bundagi tahlil ishlari har bir alohida obyektga ta'sir ko'rsatuvchi omil iriklashtirilgan guruh bilan olib boriladi. Ularning orasiga 204-chi ma'ruzada keltirilgan omillar kiradi. Bunda turli pog'onadagi tadqiqot obyektlarini baholashdagi omillar yondashuvida barcha omillar bo'yicha o'rtacha vazinlashtirilgan baholar yig'indisi umumiy ko'rsatkich bo'lib xizmat qiladi. Uchinchi yondashuvimiz bu riskli, ya'ni xatarli yondashuv bo'lib, uning tarafdorlari tadqiqot obyektining tarkibiy qismlari sifatida ikkita asosiy variantni, obyekt salohiyati va risklarini ko'rib chiqadilar. Fundamental va texnik tahlilni biz qisqacha mazmunan to'xtaladigan bo'lsak, fundamental tahlil mazmunan har qanday moliyaviy aktivning haqiqiy yoki ichki real bahosi kelajakda aktiv egasi olishi mumkin bo'lgan barcha naqd pul oqimlarining keltirilgan bahosiga teng degan fikrdan kelib chiqadi. Shunga mos ravishda tahlilchi, ya'ni analitik, fundamentalchi naqd pul oqimlari miqdorini va uni tushum vaqtini aniqlashga intiladi. So'ngra esa unga mos diskontlash stavkasini qo'llab, ularning keltirilgan bahosini hisoblaydi. Aniqroq aytilsa, analitik nafaqat diskontlash stavkasini baholaydi, balki kelajakda aksiya bo'yicha to'lanadigan dividendlar miqdorini ham prognoz qilishi lozim. Fundamental tahlil quyidagi yo'nalishlar doirasida amalga oshiriladi. Birinchi yo'nalishimiz bu makroiqtisodiy tahlil. Bunda quyidagi omillarni hisobga olingan holda iqtisodiyot va mulk bozorining holati baholanadi. Bunda yalpi ichki mahsulot, bandlik, inflyatsiya, foiz stavkasi, valyuta kurslari, hukumatning monetar va fiskal siyosatlari, ularni bozorga ta'siri, bunda investitsion muhit va bozorning samarasi aniqlanadi, ya'ni baholanadi. Ikkinchi yo'nalish bu industrial tahlil. Bunda iqtisodiyotdagi faollik sikli, uning indikatorlari hamda tarmoqlarni faollik darajasiga nisbatan va rivojlanish davrlari bo'yicha tasniflash amalga oshiriladi. Umuman olganda, tarmoqlarning parametrlarini bozor konjunkturasi trendidan og'ishlari tahlil qilinadi va prognozi amalga oshiriladi. Tarmoq rivojlanishining sifati tahlil qilinadi. Uchinchi yo'nalishimiz bu konkret firma tahlili. Bunda firmaning menejmenti holati va rivojlanish istiqbollari, tashkiliy va biznes faoliyati, sharoitlari, korporativ boshqaruvi holati, moliyaviy holati ko'rsatkichlari, biznes bahosi, bozordagi o'rni va boshqa shu kabi ko'rsatkichlar tahliliy baholanadi. To'rtinchi yo'nalishimiz mulk qimmatli qog'ozlar bahosini va ularning portfelini modellashtirish, qimmatli qog'ozlarning kichik miqdori bilan bog'liq bitishuvlar har kuni amalga oshiriladigan tor bozor ularning sezilarsiz miqdoriga o'ta sezgir bo'lganligi uchun narxlar bunday bozorda boshqarilishi mumkin. Ya'ni bir nechta bitishuvlarni amalga oshirish hisobiga kursning kutilayotgan darajadagi oshishi yoki pasayishiga erishish mumkin. Keng bozorda esa yirik bitishuvlar ham undagi narxlarga unchalik ta'sir ko'rsatmaydi, chunki bunday bitishuvlar har kuni ushbu bozorda amalga oshiriladi. Texnik tahlil bu mazmunan har qanday aktivning bozor narxini mulk bozori obyektiv baholaydi degan fikrdan kelib chiqadi. Texnik tahlil yordamida mulk bozoridagi narxlar dinamikasini iqtisodiy hodisalarning mazmuniga kirmasdan tadqiqni amalga oshirsa bo'ladi. Uni yana grafik tahlil, ya'ni grafiklar, gistogrammalar, nuqtali diagrammalar, indekslar usuli ham deyishadi.
Texnik tahlilni amalga oshirishda biz quyidagi muhim taxminlarga asoslanamiz. Ya'ni birinchi taxminimiz, tashqi omillarning har qanday o'zgarishlari tovarlarning bozor narxlari dinamikasida o'z aksini topadi. İkinci taxminimiz, mulk bozoridagi narxlar dinamikasi oldindan idrok qilinadigan ma'lum qonuniyatlarga bo'ysunadi. Bunday qonuniyatlar barqaror bo'lishi mumkin. Uchinchi taxminimiz, tovarlar kurslarining avvalgi va joriy bozor. Uchinchi taxminimiz, tovarlar kursining avvalgi va joriy bozor tendensiyalarini o'rganish asosida ularning kelajakdagi o'zgarish dinamikasini prognoz qilish mumkin. Marketing tahliliga to'xtaladigan bo'lsak, marketing tadqiqoti bozordagi harakat bo'yicha qaror qabul qilish borasida noaniqliklarni kamaytirish maqsadida zaruriy axborot to'plash, uni qayta ishlash va tahlil qilishni anglatadi. Bunda tadqiqot obyekti bo'lib, bozor, undagi iste'molchilar, munosabatlar, raqiblar, narxlar va tovar ishlab chiqaruvchilarining ichki salohiyati hisoblanadi. Tadqiqotlar mavjud axborotlar asosida umum ilmiy va analitik prognostik usullar yordamida amalga oshiriladi. Tadqiqot natijalari firmaning marketing faoliyati uchun zaruriy strategiya va taktika tanlash va amalga oshirishda qo'l keladi. Marketing tadqiqotlari 3 bosqichdan iborat, ya'ni tadqiqot konsepsiyasini ishlab chiqish, empirik ma'lumotlarni olish va tahlil qilish va so'nggi bosqichimiz asosiy xulosalar va tadqiqot natijalarini shakllantirishdan iboratdir. Shu bilan bugungi, ya'ni 6-chi mavzuimizga ajratilgan ma'lumotlar o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.